Assalomu alaykum hammaga. Mana yana o'sha poliyadamiz. Mana yana заказ ga har doimgidek o'sha klientlar kelyapti mana. Tojikistonlik akalar. Mana akalar, bugun Ramazon oyida juma kunida turibmiz aka, mana свитер yana ichida nokimiz ham bor. Mayda ko'chatlardan ham qilib beryapmiz. Mana bahor giloslarimiz. Shaftolilar maydasidan. Mana Big Ben shaftolilarimiz maydasidan keladi. Mana o'sha dehqonimiz. Mana qoqi bo'ladigan o'riklar mana. O'rik, Pink Lady olma. Mana O'zbekiston bo'ylab bag'i chegaragacha mana shu odam доставка qilib beradi. Aytgan joylaringga, faqat ko'p olganlarga. Kelaverasizlar, bitta, ikkita oladiganlar shu joyiga kelsalaring, arzon qilib beramiz mana ko'chatlarimiz. Bu ko'chatga baho beringlar. Mana Big Ben degan sortimiz mana. Buni qarang. Mana hatto barmoq kichkina, buni kelaverasizlar mana 10 talik hammasi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.